Mahalla telekanalida barchamizning sevimli filmimiz namoyish etiladi. Syurpriz? Syurpriz degani nimasi? Ana syurprizu, mana syurpriz. Ana kir yuvadigan mashina-yu, mana televizor. Nimaga ag'rayasiz? Shunaqa kelin tushib qolsa bormi? Boshingda yong'oq chaqib maymundek o'ynatadi. Erkak kishi xotin kishini yaxshi yomonligini qayerdan biladi? Voy qurmagir, oy poshsha. Oyposhsha opaga yengilu og'ir kavaleriyalar kelin bo'lmoqchi. Shumi? Yengil kavaleriya-ku. Nima? Voy. Iya. Ana ola. 2 yanvar payshanba kuni soat 22:00 da Uf, kechasiyam tinchlik yo'q-a. Mahallada duv-duv gap filmini tomosha qiling. Ha, akangni sayrat qildi, ha?